Tushunarli. Yana bir savolim bor, agar ruxsat bersangiz. Xo'p. Ota-onam o'tib ketganlar, o'shalar uchun hajga borib, haj amallarini bajarsam bo'ladimi? Ruxsat bormi shunga? Hacı bedel degan tushuncha bor bizning İslamda. Hacı bedel o'tib ketgan ota-onalar yoki mutlaqo hajga borishlikdan umidi uzilgan, bemor xasta yotib qolgan, keksayib qolgan kishilarning nomidan qizi, farzandi yoki kimdir yaqini haj bedel qilsa bo'ladimi desa, ulamolar bo'ladi ba'zi ma'lum shartlar bilan. Birinchisi, haj bedel qilayotgan odam o'zi avval hajni ado qilgan bo'lish kerak. Hoji bo'lish kerak. Zimmasidagi farzni ado qilgandan keyin boshqaga hajji badal qilib bera olaydi u. Zimmasida haj unga vojib bo'lib turgan odam birovga haj qilib bera olmaydi. Endi qanaqa qilib qiladi desa, buni boshqa usullari bor. Masalan, o'sha Makka mukarramada, Madina munavvarada talabalar bor. Oldindan haj qilib yurgan, ularga iltimos qilinadi, shu hajji badalni o'zining strukturasi bor, yo'nalishi bor. O'sha orqali hajji badal qildirishadi. Lekin siz haj qilgan bo'lsangiz, sizni zimmangizdagi haj amali ado qilingan bo'lsa, o'tgan ota-onalaringiz nomidan hajji badal qila olasiz. Uni niyati nima bo'ladi? Ihromga kirayotgan paytda o'sha hajji badal qilayotgan shaxsning nomidan ihrom bog'laysiz. Niyat shunaqa bo'ladi. Keyin hamma tasarruf, hamma amaliyot o'shalarning nomiga yoziladi. Tushundingizmi? Tushunarli. Alloh razı olsun. Salomat bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling.